Assalomu alaykum. Poyoniga yetayotgan haftada yuz bergan muhim voqea hodisalar tafsiloti bilan Daryo sharhida tanishamiz. Biroz tarixga qaytib, bundan 20 yil oldin bo'lib o'tgan bir voqeaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. O'shanda Amerika Qo'shma Shtatlari davlat kotibi Colin Powell Birlashgan Millatlar Tashkilotida Iroqning kimyoviy quroli haqida ma'ruza qilib, qandaydir moddalar solingan probirkani namoyish etgan edi. Less than a teaspoon of dry anthrax, a little bit about this amount. Qo'limdagi mana bu modda taxminan 1 choy qoshiq miqdoridagi o'ta xavfli kuydirgi kasalligining namunalari. Uning 1 choy qoshiqdan ham kamrog'i 2001-yilning kuzida AQSh Senatining ish faoliyatini to'xtatish uchun yetarli bo'lgan edi. O'shanda yuzlab odamlar tez tibbiy yordamga murojaat qilishgan, 2 nafar pochta xodimi halok bo'lgan edi. Janob Powellning o'sha shovshuvli ma'ruzasidan o'ta ta'sirlangan AQSh prezidenti George Bush katta bolalarning gapiga kirmayotgan Saddam Husaynning adabini berib qo'yishga bel bog'ladi. Lekin bundan sal oldinroq Iroqqa nisbatan tish qayrab yurgan Amerika va Britaniya rahbarlarining talabi bilan Birlashgan Millatlar Tashkiloti maxsus komissiya tashkil etib, Iroq haqiqatan kimyoviy qurolga egami yo ega emasmi o'rganib chiqdi. Chunki urush ochish uchun huquqiy asos kerak edi-da. 2002-yilning sentyabrida Londonda hisobot taqdim etildi. Uning mualliflaridan biri ilgari ham shunday komissiyalar tarkibida ishlagan David Christopher Kelly ismli ekspert edi. Shu ismni eslab qoling. Xullas ana shu Kelly Bag'dod kimyoviy va biologik qurollarga ega va bor yo'g'i 45 daqiqa ichida mobil laboratoriyalarni jangovar shay holga keltirishi mumkin deya bayonot beradi. Yuqorida aytganimizdek, Kelly ilgari ham BMT komissiyalari tarkibiga kiritilgan bo'lsa-da, uning bu safargi so'zlariga ko'pchilik ishonmaydi. Hisobotni AQShdan boshqa hech kim tan olmaydi. Ekspertlar bu soxta hisobot Amerikaning bosimi ostida tayyorlangan bo'lsa kerak degan shubhaga boradi. Kimyoviy qurollarni taqiqlash tashkiloti direktori Xose Bustani ham unchalik ishonqiramaydi. U amerikalik yo britaniyalik bo'lganda ishonarmidi? Ehtimol. Lekin senior Bustani AQShlik ham, britaniyalik ham emas, braziliyalik edi va geosiyosatdan ko'ra haqiqatni muhimroq deb bilardi. Bunday paytda katta bolalar nima qiladi? Albatta, olamshumul ishlarga to'sqinlik qilmoqchi bo'layotgan allaqanday haqiqat parasni gumdon qiladi. Biroq uni iste'foga chiqarish taklifi kimyoviy qurollarni taqiqlash tashkilotida ham, BMTda ham yetarlicha ovoz yig'a olmaydi. Shunda ochiqdan-ochiq shantajga o'tiladi. Chunki haqparas senior Bustanining bitta ojiz tomoni bor edi. Uning o'g'li AQShda tahsil olardi. Talabaning otasiga shunday shart qo'yishadi: yo iste'foga chiqasan, yo o'g'lingni cho'ntagidan biron narkotik topilib 25 yilga qamaladi. Ana shu tarzda Iroq neftlari sari katta to'siqlardan biri bartaraf etildi. Ehtimol kimdadir savol tug'ilishi mumkindir. AQSh mustaqil xalqaro tashkilot rahbarini ishdan bo'shatishga qanday jur'at etishi mumkin? Bunisi hali holva. 1996-yilda o'sha paytdagi Amerika prezidenti Bill Clintonning administratsiyasi Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Butros Galining qayta saylanishiga yo'l qo'ymagan edi-yu. Mayli, mavzudan chalg'imaylik. Braziliyalik qaysar chetga surildi, ammo keng ko'lamli bombardimonlarni boshlash uchun hali ham jiddiyroq bahona yo'q edi. Shunda maydonga yuqorida tanishtirganimiz Colin Powell chiqadi va zaharli kukun solingan idishni jamoatchilikka namoyish etadi. Mana endi bosqinga yo'l ochilgan edi. Sho'rlik Iroqning keyingi taqdiri hammamizga ma'lum. Bir paytlar jahon maydonida o'z o'rniga va o'z so'ziga ega bo'lgan davlatni bugun o'tgan ham, ketgan ham turkilaydi. Digestning oldingi sonida AQSh harbiylari Iroq hududida hech kimni ogohlantirmasdan reyd o'tkazganlari va buning oqibatida bir qancha Iroq askarlari halok bo'lgani haqida xabar bergan edik. Bunga nisbatan Iroq norozilik bildirishdan nariga o'tolmadi. Sirli kimyoviy qurol mavzusiga qaytsak, hisobotni tayyorlagan David Kelly oradan 1 yil o'tib BBC jurnalistlari bilan suhbatda 45 daqiqa haqidagi so'zlar Britaniya bosh vaziri huzuridagi kommunikatsiyalar bo'yicha direktor Alistair Campbellning talabi bilan kiritilganini ma'lum qiladi. Hukumat BBC'ga e'tiroz bildiradi, lekin ommaviy axborot vositasining jur'atini qarangki, raddiya berishdan bosh tortadi. Hukumat va BBC o'rtasida mojaro kelib chiqadi. Kellini parlamentning razvedka va xavfsizlik hamda tashqi ishlar bo'yicha qo'mitalar yig'ilishiga chaqirishadi. 2 kundan so'ng esa u o'z joniga qasd qiladi. Har holda rasmiy hisobotlarda shunday deyilgan. Iroqda urush boshlangandan so'ng Kelly Observer nashriga bergan intervyusida hech qanday mobil laboratoriyalar ham bo'lmaganini, bu ishlarning bari xato ekanini tan olgan edi.
Colin Powell'chi, uning taqdiri qanday kechdi? Avvalo savol tug'iladi. U kuchli qo'riqlanadigan BMT binosiga o'ta xavfli virus namunalarini qanday olib kirdi ekan va qanday qilib qo'rqmasdan na qo'lqopsiz, na niqobsiz probirkani qo'liga oldi ekan. Lekin gap bunda ham emas. Gap shundaki, AQSh va Britaniya qo'shinlari Iroqqa bostirib kirgandan keyin Colin Powell gapirgan gaplarga afsusda ekanini bildiradi. 2003-yilning fevralidagi ma'ruza menga Markaziy razvedka boshqarmasi tomonidan taqdim etilgan va eng ishonchli ma'lumotlarga asoslangan edi. Biroq keyinchalik ma'lum bo'ldiki, axborotni yetkazgan manbalar xolis bo'lmagan ekan. Bir necha o'rinlarda meni ataylab haqiqatdan chalg'itishgan ekan. Men bundan noroziman va qilgan ishimdan afsusdaman. Ha, men afsuslanaman. Iroqdagi urush sababchilaridan 2 nafarining afsus nadomatlari bugun kimga kerak? Xalqaro hamjamiyat hali ham aniq hisobini ola olmayotgan 100 minglab tinch aholi o'rtasidagi qurbonlargami yoki xalqaro koalitsiyaning o'qqa uchgan 15 ming askarigami? Hafta dajestida bu tarixiy ekskursdan maqsad nima edi? Maqsad kuni kecha New York Times gazetasida e'lon qilingan mana bu maqolaga e'tiboringizni qaratish. Maqola Isroil Hamasning hujumini 1 yil oldin bilgan edi deb nomlanadi. Mualliflarning yozishicha 2022-yildayoq Isroil xavfsizlik xizmati Hamasning batafsil hujum rejasini qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lgan. Oz emas, ko'p emas, 40 sahifalik hujjatda Isroil hududidagi barcha harbiy istehkomlar, qurolli kuchlarning soni va joylashuv nuqtalari ko'rsatilgan. Biroq ana shunday bomba hujjatga yahudi amaldorlari e'tibor qaratishmagan. Nega? Xuddi shu savol iqlim o'zgarishlari bo'yicha Dubaydagi BMT sammitiga kelgan Anthony Blinkinga ham berildi. Axir qanday qilib xavfsizlik masalalarini birinchi o'ringa qo'yadigan Isroil hukumatı keyin ko'lamli hujum ehtimoliga panja orasidan qaradi. Shunday bo'lishi mumkinmi? Anthony Blinken janoblari, hali biz bu holatni batafsil tahlil qilish imkoniga ega bo'lamiz. Hozir esa 7-oktyabr fojiasi qayta takrorlanmasligi, tinch aholini himoya qilish, gumanitar yordamlarni o'z vaqtida yetkazish, shuningdek harbiy harakatlar tugagandan keyin G'azoning taqdiri qanday bo'lishi haqida o'ylashimiz kerak. Isroil Falastin mojarosi Falastin davlatining tashkil topishi bilan yakunlanishi lozim dedi. Juda ustalik bilan berilgan javob. Negaki urush tugagandan keyin New York Timesda ko'tarilgan mavzu hammaning esidan chiqib ketgan bo'ladi. Nar borsa bir ikki amaldor xuddi David Kelly yoki Colin Powellga o'xshab afsusda ekanini bildiradi va shu bilan yopiqliq qozon yopiqligicha qoladi. Xo'sh, nima bo'pti dersiz? Isroil razvedkasi yaxshi ishlabdi, amaldorlar esa hamma joyda bo'lgani kabi hol qo'yibdi. Shunga otagori qozixonami? Bilmadim, shaxsan mening subyektiv fikrimga ko'ra hujjatga yetarli e'tibor berilmagani unchalik ishonarli emas. Hamasni tak-tugi bilan yo'q qilish va bunda tinch aholi o'rtasida bo'ladigan ko'p ming sonli qurbonlarni oqlash uchun Isroilga jiddiy sabab kerak edi. Va Hamasning 7-oktyabrdagi hujumi ayni muddao bo'ldi. Lekin Hamas hech kimga bildirmasdan yuzlab raketalarni tayyorlashi, saqlashi, jangga hozirlashi mumkinmidi? Balki bunda uzoqni ko'zlagan yahudiylarning qo'li bordir. Axir G'arb razvedkasining misli ko'rilmagan o'yinlardan bir misolni yuqorida ko'rib chiqdik-ku. Xalqimizda qing'ir ishning qiyig'i 40 yildan keyin ham chiqadi degan hikmat bor. Agar yana davom ettirsak, kuni kecha Hamas sulh shartlarini buzdi degan da'voning ham aslida yasama bo'lishi mumkinligi haqidagi mulohazalarga berilib ketamiz. Davom etamiz. 1 dekabrdan byudjet tashkilotlari xodimlarining ish haqlari, pensiya va nafaqalar miqdori oshirildi. Shunga muvofiq yo'l harakati qoidalarini buzganlik uchun jarimalar miqdori ham oshdi. Ayniqsa mast holda rulga o'tirish, tezlikni haddan tashqari oshirib yuborish kabi huquq buzarliklar uchun ancha-muncha achitib chaqadigan jarimalar belgilangan. Bundan tashqari anchadan beri gapirib kelinayotgan jarima ballari tizimi joriy etilmoqda. Tegishli qonun loyihasi birinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Misol uchun tezlikni oshirish qanchaga oshirilganiga qarab yarim baldan 2 balgacha, qizil chiroqqa o'tish 2 bal, tonirovka 1-2 bal va hokazo. Agar haydovchi 8 ball to'plasa, unga SMS orqali ogohlantirish yuboriladi. Agar 12 balldan oshsa, ma'lum muddatga haydovchilik guvohnomasidan mahrum qilish ko'zda tutilmoqda. O'sha muddat nihoyasiga yetgach, qaytadan imtihon topshirishga to'g'ri keladi. Shu bilan birga yo'l harakati qoidalarini buzmagan haydovchining jarima ballari kamaytirilishi mumkin. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, nainki mutaxassislar, o'zimiz ham harakat ishtirokchisi sifatida ko'ryapmiz, qoida buzarlik nihoyatda ortib ketgan. İçib olgan shovvozlar tomonidan ayanchli avariyalar sodir etilmoqda. Bundan tashqari boshqalarni mensimaslik, o'zini agressiv tutish holatlari ko'payib boryapti. Joriy etilayotgan jarimalar va ballar
ehtimol ularning popugini pasaytirishi mumkindir, lekin ming afsuski yo'lda yurish madaniyatini o'rgata olmaydi. Chunki madaniyat GAI xodimidan yoxud jarimadan qo'rqish bilan emas, o'zgalarni hurmat qilish orqali shakllanadi. Axir qachondir shu kunlarga ham yetib kelarmiz. Darvoqa kezi kelganda aytib o'taylik, O'zavto Motors avtomobillarga shartnoma berishda to'liq onlayn savdoga o'tmoqchi. Va nihoyat, mashina olish uchun bunchalik ur-surlar, yoqib-o'g'ishlar dunyoning hech bir davlatida kuzatilmagan bo'lsa kerak. Xabarda aytilishicha, shu yil avgust oyidayoq navbatlarni kamaytirishga qaratilgan chora-tadbirlar ko'rilgan ekan, lekin amalda ko'rganimiz o'sha sharmandali holatlar. Onlayn sotuv bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarning yakunlanishi va onlayn savdoga to'liq o'tish vaqtini O'zavto Motors o'zining barcha rasmiy kanallarida qo'shimcha ravishda e'lon qiladi. Ayni paytda xaridorlar O'zavto savdo ilovasini o'rnatishlari va keyingi avtomobil xaridlari uchun O'zavto Motors savdo tizimida ro'yxatdan o'tishlari mumkin deya xabar bergan kompaniya. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan qonundagi bandlardan biri jamoatchilikda kuchli rezonans uyg'otdi. Bu huquq-tartibot idoralari xodimlarini obro'sizlantirish maqsadida tasvirga olib, internetda e'lon qilish. Bu taklif Ichki ishlar vazirligining o'zidan chiqdi va muhokamalar vaqtida faqatgina bir deputat ushbu normaga qarshilik ko'rsatdi. Konstitutsiyamizda ham axborot erkinligi bor. Mana shu narsalarni inobatga olish kerak. Qolaversa, eng xavotirlisi shuki, bu normani ikkita amaliyotga kiradigan bo'lsa, ertaga bu albatta men bilaman sohada juda ham ko'plab minglab vatanparvar, vijdonli demak, mana shu huquqlarni organlar xizmat qilishadi, biz xavfsizligimiz uchun xizmat qilishadi. Lekin ming afsuski ularni qatorida baribir ba'zi mana shu o'zini mansabini suiiste'mol qiluvchi, fuqarolar huquq erkinligini kamsituvchi xodimlar ham yo'q emas va bular ertaga mana shu normani suiiste'mol qilib, undan boshqa maqsadlarda shu fuqarolar huquqlarini buzishga, ularga nisbatan demak, qo'pol muomalada bo'lishga nisbatan ishlatishlari xavfi yo'q emas va eng achinarlisi bu nimaga olib keladi? Biz o'ylayotgandirmiz, bu xodimlarning moralini oshiradi. Yo'q. Bu aks natija beradi. Ya'ni bugun biz ichki ishlar organlari, xususan ichki ishlar organlari xodimlarini haqiqiy fuqarolarni, demak, suyanchi, do'sti, uni himoyachisi bo'lgan institutga aylanishini xohlaymiz. Bu kabi normalar esa nimaga olib keladi? Bu kabi normalar fuqarolarda, demak, mana shu ichki ish organlariga nisbatan bo'lgan hurmatini o'rnini qo'rquv, ishonchini o'rnini shubha, sevgisini o'rnini nafrat egallashiga xizmat qiladi. Uchun bu normada biz juda ham hushyor bo'lishimiz kerak. Men deputatlarimizdan ham iltimos qilardim, mana shu ovoz berayotganda mana shu normani mohiyatini anglab yetgan holda o'zlarini munosabatlarini bildirishlarini so'ragan bo'lardim. Rahmat. O'zi vaqti-vaqti bilan jamiyat hayotida hammani bir hushyor torttirib qo'yadigan mana shunday voqealar bo'lib turadi. Yodingizda bo'lsa, Markaziy bankning valyuta operatsiyalariga nisbatan cheklovlar o'rnatish to'g'risidagi qarori, Surxondaryoda hokimning o'qituvchiga nisbatan bosim o'tkazgani, botanika bog'ini hokimiyat tasarrufiga o'tkazish va shunga o'xshash holatlarda jamoatchilik, blogerlar, ijtimoiy tarmoqlar katta shovqin ko'tarishgan edi. Mana bugun yana o'shanday holat yuz bermoqda. Agar indamay turilsa, ochiqlik, shaffoflik yuziga tarsak tortiladi. Davletovning yozishicha, bu ochiqlikka mamlakatdagi trendga qarshi qaratilgan norma. Bu norma chiqarilishi kerak. Shundoq ham noto'g'ri axborot tarqatganini darhol topib, uzr so'ratib jazolashmoqda. Birinchidan, mana shu qonun tashabbuskori nima uchun bunday o'zgartirish kiritilayotganligini aniq ravshan keltirib bergani yo'q. Biror bir statistika keltirgani yo'q. Shu ichki ishlar xodimlarini obro'sizlantirish holatlari ko'payib ketdimi yoki bu qandaydir ijtimoiy bir zarar keltiryaptimi? Mana bular haqida bir aniq demak asoslantirish berilgani yo'q. Ikkinchidan, rivojlangan davlatlarning tajribalari keltirilgan, Buyuk Britaniya, Vengriya va boshqa mamlakatlarning tajribalari keltirilgan. Bu ham yetarli asos bo'lolmaydi, chunki bu kabi va boshqa bir AQShni olamiz, boshqa mamlakatlarni olamiz, bu yerlarda haqiqatan bunday cheklovlar bor, ya'ni tasvirga olishni taqiqlovchi cheklovlar bor, lekin har bir fuqaro xohlagan paytda o'sha politsiyani body kamerasidagi tasvirni olish huquqi ham kafolatlangan. Bizda bu kafolat bormi yo'qmi? Bu qonunda bu kafolat kirmagan. Bundan tashqari, amaldagi qonunchilikka ko'ra, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 202.2-moddasida shaxsni obro'sizlantirish maqsadida unga tegishli axborotlarni tarqatishni cheklaydigan normalar bor. Bu huquqni muhofaza qilish idoralari xodimiga ham tegishli, ya'ni alohida huquqni muhofaza qilish idoralari xodimlari uchun alohida norma belgilanishi o'zi mantiq yo'q. Va bundan tashqari, aytish kerakki, eng muhimi
huquqni muhofaza qilish idoralari rahbarlari uchun bu foydali. Ya'ni o'zini tizimidagi noprofessional ishlayotgan yoki xalqchil ishlamayotgan xodimlarni demak, malakasini oshirish uchun mana shu internetda tarqalayotgan videolar orqali bir ishlash, takomillashtirib borish, tizimni yaxshilab borish imkoniyati yaratiladi. Kusherbayevning yozishicha, demak, huquqni muhofaza qiluvchi idoralar o'z ichidagi bilimsiz, qo'pol, qonunbuzar xodimlarning harakatlarini xalqdan yashirmoqchi. Chunki ularni tarbiyalay ham olmadi, yo'qotib ham qutulmadi. Bundan buyon qiynoqlar oqibatida o'layotgan fuqarolar, qonunni buzayotgan zo'ravon xodimlar haqida hech kim xabar topmaydi va jinoyatlar yashiriladi. Boshqa birorta soha va kasbni himoyalash uchun bunday jazo belgilanmagan. Bakirovning fikrlariga e'tibor qiling. Biz maishiy tashvishlarga o'ralashib, masalan, svet va suv uchun kurashib yotgan paytda O'zbekistonni politsiya davlatiga aylantirish yo'lida katta qadam tashlanibdi. Anonssiz, hech bir jamoatchilik muhokamalarisiz dastyor parlament vositasida. Agar politsiya yo ichki ishlar xodimlari uchun alohida qoidalarni belgilash boshlansa, kuch, ma'muriy resurslar va mablag'lar noteng taqsimlangani, ayniqsa mustaqil sudning yo'qligi sharoitida fuqarolarni repressiv apparatga garovga topshirib qo'ygan bo'lamiz. Bilishimcha qonun senatga yuborilgan, endi hamma umid senatorlardan, ular yopiqlik uchun emas, ochiqlik uchun ovoz berishadi va biz yuqorida eslatganimiz Markaziy bank qarori, muallimaga munosabat, botanika bog'ini saqlab qolish kabi ijobiy yakun topgan holatlar ro'yxati yana bittaga ko'payadi. Hafta xushxabarlaridan biri Abdulla Qodiriy oqlandi. Adibga nisbatan 1926-yil 16-iyundagi hukm ustidan uning nabirasi Xondamir Qodiriyning apellyatsiyasi ochiq sud majlisida ko'rib chiqildi. Abdulla Qodiriy O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan aybdor deb topilib, 2 yilga ozodlikdan mahrum etilgan. Ushbu modda kontrrevolyutsion xarakterga ega adabiyotlarni tarqatish, shuningdek, tarqatish maqsadida tayyorlash va saqlashni nazarda tutadi. O'shanda Markazqomning qarori bilan yozuvchi jazodan ozod etilgan edi-yu, lekin oqlanmagan edi. Mana endi sud tizimi o'z xatosini to'g'irladi. Apellyatsiya instansiyasi sudi hukm qiladi. Abdulla Qodiriyga nisbatan chiqarilgan O'zbekiston ijtimoiy shuralar jumhuriyati oliy sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'atining 1926-yil 16-iyuldagi hukmi bekor qilinsin. Abdulla Qodiriyning harakatlarida O'zbekiston SSR jinoyat kodeksining 73-moddasida nazarda tutilgan jinoyat tarkibi mavjud emasligi hamda jinoiy hodisa yuz bermaganligi sababli Abdulla Qodiriy aybsiz deb topilib oqlansin. Abdulla Qodiriyga oid jinoyat ishi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasi 1 va 2 bandlariga asosan tugatilsin. Darvoqa mana o'sha 2 yillik qamoqqa sabab bo'lgan yig'indi gaplar maqolasi. O'quvchilar bilan dardlashmaganimga qariyb 1.5 oy bo'ldi. Qaysi burchakda uxlab qolding deb so'rama jiyan. Bu o'lkada nima ko'p ekan, uxlaydirgan burchak va unda o'mpayib, to'mpayib uxlaguvchi menga o'xshash ovsarlar. Men senga aytsam, o'zbekning ishchisi, dehqoni, ma'rifi, madaniyati, iqtisodi, shaltay-baltayi, xullas barchasi ham uxlaydi. Ammo o'choq boshini xoli topgan ola qarg'alar bo'lsa, xopam bilgan noma'qulchiligini qilyapti. Qodiriy o'choq boshi deganda hukumatni, ola qarg'alar deganda kelgindilarni nazarda tutgan. Hali ham bunday maqola uchun otuvga hukm qilishmagani ajablanarli. Millat ko'zini ochadigan bunday dadillikka, bunday jur'atga hokimiyat uzoq toqat qila olmas edi. Abdulla Qodiriy 1938-yil 44 yoshida qatag'on qurboni bo'ldi. Ha, bugun Qodiriy oqlandi. Agar ta'bir joiz bo'lsa, sud tizimi o'zini oqladi. Chunki bu buyuk yozuvchining nomi va sha'ni o'z o'quvchilari uchun, o'z xalqi uchun hech qachon qora bo'lgan emas. Biroz oldin o'qiganimiz yig'indi gaplarda Qodiriy o'quvchilar bilan dardlashmaganimga qariyb 1.5 oy bo'ldi deb yozadi. Biz Qodiriy bilan dardlashganimizga qancha bo'ldi? Imkon bo'lsa, hozirning o'zida uning biron asarini varaqlab qo'yaylik. Bu hafta sharhi edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.